Azizlar, sizlar uchun mexanika Gentra без пробег, konditsionerlar bor, ABSlari ham bor ekan. 2023, mexanika ballonlari o'ziniki, родной turibdi. Xo'sh, salonni ko'rsataman, akalar. Mazza qilasizlar. Moshina чёткий holatda, salafanlar bilan turibdi. Ivakordan toliklari bor ekan. 615 kilometr, ko'rdinglarmi? Bunaqa Gentralarni topish, manimcha, hozirgi kunda judayam qiyin bo'lib qoldi. Xo'p, mana bunisi hammasi bitta odamniki. 2022, мокрый цвет da, avtomat lyuklari bor. Narxini 155 million dedilar. Xo'sh, buni пробег ini ko'ramiz. 13 ming yuribdi, akalar. 155 million. Salafanlar bilan turibdi, чехол i yo'q, poliklari bor ekan. Xo'sh, bu yoqda oqi. Oqini 155 million dedilar. 23, adashmasam, yili. Buni пробег ini esimda qolmadi. Ko'ramiz, akalar, пробег ini ham sizlar bilan birgalikda. 2000 2063 kilometr yuribdi. 155 million ekan. Yilini, aka, buni yili nechida? 23 midi? Bu ham 23 ekan. Mexanika коробка, akalar. Bunisi ham shu narx. Mana bular avtomat коробка. Lyuk deysizlarmi, тонировка, резина shinalari bor ekan. Xo'p, evakor poliklari, Malibu par, Malibu rul, видеорегистратор, lyuk. Mana salafanlari bilan bor ekan onasini ham sen. Xo'sh, пробег i 8000. Почти 9000 bo'pti. Buni narxi necha bo'ldi dedingiz, aka? 200, akalar. 200 bor, aka. Avtomat. Ha, bunisi ham avtomat. Ha, bu ham 23. Xo'p, metan gazi bor. ABS, konditsioner, hamma balosi bor. Balon yaxshi, balonlar qo'yilgan, тонировка si yo'q ekan faqat, akalar. Xo'sh, чехол lari ham, poliklari ham yo'q. Buni avtomat коробка. Пробег i 5600. Mana sizlar uchun masla Gentralar, akalar. Qarshi mashina bozoridan bemalol egalari bilan telefonlashib, baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Pastdagilar nomerlarni qoldiraman, o'zinglar uchun ko'rib, ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. Краска si bilan пробег iga aka javob deb aytyaptilar.